Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan men Oybek Qosimov. Bugün hozir Namanganda biz agromarafonni bugün 2-chi kuni bo'lyapti. Xudoholasa ko'rgazmaning ichida yaxshi foydali narsalar bor ekan. Sizlarga bitta-bitta sekin-sekin hammasini ko'rsatib ketaman. Kimga qaysidir o'zlaring bizneslaringga, agro yo'nalishlaringga ishlatmoqchi bo'lsalaring, ishlatish mumkin. Bakı. Assalomu alaykum. Xudo ko'payib ketadi. Tog'alar uzr, akalar, nimani buzdim? Munosabatim. YouTube kanalimizga tog'a nimaligini tushuntirib o'z bir aytib berasizmi? Boshladim. Ha. Mana mutaxassisimiz. Mutaxassismi aka? Ha. Endi har doim bir qarab tursam, siz gapiryapsiz, tog'a ham gapiryaptilar, qaysi birining mutaxassisligini bilmayman. Siz Yaxshi tushuntiraman. Mana shu bola tushuntirsin. Yaxshi. 350 mingdan oshiq obunachimiz bor. Har xil biznes yo'nalishi bo'yicha, dehqonchilik, agro yo'nalishi bo'yicha ham bor. Bunaqa narsani to'g'risi men ham umrimda endi birinchi marta ko'ryapman. Xo'p. Shuni nimaligini bir tushuntirib, o'zingiz nima qildirib yetkazib bersiz. Ishlatishini. Nima uchun bu kerak? Qurtlar nima uchun kerak? Bir misol cho'naligi har xil bo'lmasa, mana shuni ilib desek, gapir. 2004-yillari taxminan qurilishda ishlab yurardim, remont ustalarining ishlarini qilib yurardim. 2005-yil boshlarida Rossiyaga ketgandim va 6 yil davomida Rossiyada ishlaganman. Biznes qilishga harakat qilganman, lekin bir tiyin pul yo'qmagan. Inshaalloh shu bilim ekan, bilim bor ekan, shu bilimlar orqali hozirgi paytda o'zimning biznesimga egaman va shu olgan bilimlarimni biznes boshlaydigan kursda, onlayn kursda hammasini o'rgatib ketyapman. Onlayn kursimizga qo'shiling, siz ham biznes qilishni o'rganing. Mana bu turgan mahsulotlarimiz qishloq xo'jaligida barcha ekinlarga zarar keltiradigan hasharot va zarar kunandalarni zararsizlantiradigan biomahsulotlarimiz. Bu qishloq xo'jaligida biometod deyiladi, biologik usulda kurashish. Fermerlarimiz uchun qulay, arzon usuli. Ha, mana birinchisi mana trixogrammamiz. Buning ichida 400 ta qog'oz bo'ladi. 1 gram trixogramma solinadi. Bu paxtachilikda. Paxtachilikda ko'syak qurtini tuxumini zararlovchi hasharotimiz. Ko'syak qurti o'sha g'o'zani eng tepa qismiga tuxum qo'yib ketadi. Buni 5-5 hamda 10-10 sxemada qo'yiladi. O'sha 5 metr yoqqa, 5 metr bu yoqqa degani bu. O'sha zonadagi ko'syak qurtini kapalagi tushga qo'ygan tuxumni zararlovchi hasharot. Trixogramma. Nomi trixogramma. Bu faqat o'sha tuxumni zararlaydi, tuxumni palangda qiladi. O'sha tuxumdan trixogramma, tabiiy trixogramma chiqib, tabiatda ko'payadi. Bu o'sha ikkinchisi. Bunga so'z bermaydigan keyingi etapimizda mana hammaxo'r hasharotimiz oltin ko'z deyiladi. Bu oltin ko'z bu hasharotni 1 yoshidan 2 yoshigacha tuxumigacha zararlaydigan hasharot. Bular ularni yeb olar ekan. Buni bu yeplalmagan narsani bu yeplaydi. 1-2 yoshigacha. Hasharotlarni o'rgamchi kanani quritimi, o'rgamchi kanani o'zimi, boshqami hasharotni hammasini zararlaydi. Ikkinchisi, uchinchisi aga bu yetkazilmagandan keyin mana bu mahsulotimiz mana bu brakon deyiladi. Bu brakonimiz ko'syak paxtachilikda o'sha ko'syak qurtini 3 yoshi 4 yoshga o'tib ketgandan keyin bular zararlanmay qoladi. Bu borib o'sha ko'syak qurtini borib miyasiga tuxumini qo'yadi, chaqadi. Chaqqanda o'sha yerda tabiiy brakon ko'payadi. Bular o'zi paxtaga paxtachilik bo'yicha ziyon yetkazmaydimi? Yo'q, bu paxtaga ziyon yetkazmaydi. Faqat zararli hasharotlarga zarar keltiradi. Ha, zararli hasharot. Zararlaydi. Ha. Mana ularimiz mana shu 3 mahsulotni kelib chiqishi mana kapalakni mana mononga nimasini tashlaymiz tuxumini, undan keyin bunaqa g'umbak bo'lib chiqadi, mana kapalak bo'lib chiqadi, kapalaklar tuxum qo'yadi, undan keyin aylantirib bankaga tushamiz, undan keyin trixogramma chiqadi. Mana munosi, munosi. Bu o'sha ichida haqiqiy toza imagasi bor, tuxumi bor. Buni dala sharoitida o'sha 10-15-5 sxemada qo'yib chiqiladi. Bu ham o'sha nimadan chiqqan, rivojlanib chiqqandan keyin o'sha chiqqan hasharotlarni zararlaydi. Bu hasharotlar faqat o'sha paxta yo'nalishidami? G'alla yo'nalishida ham bo'ladi. G'alladagi shira tripslarda ham hamma narsaga bog'dorchilik bo'yicha, paxtachilik bo'yicha hammasiga to'ra. Mana shu o'sha g'allachilikda ham shira bormi, trips bormi, nima bo'lsa hammasini yeydi. Hammaxo'rlar ham qarshi. Shiralarni ham yeydi. Demak, anu bog'dorchilikda misolchalik o'simliklar, bo'ladi. Bog'dorchilik bo'yicha ham tokchilik, uzumchilik, meva sabzavotchilik, tepilsalarda ham qo'llaniladi. Bu biometod deyiladi, biologik kurash. Ximiya usuldan arzon sifatli kurash bu. Buni sotib olmoqchi bo'layotganlar, telefon nomer nimalaring bormi? Bor, bor. Aytoring nomerda aka. Xo'p, biz mana To'raqo'rg'on tuman mana To'raqo'rg'on tuman inspektor Namangan viloyati To'raqo'rg'on karantini va himoyasi boshqarmasi To'raqo'rg'on tuman bo'limi.
Telefonumuz 253-6710. 97'li 253-6710. Hem işe hizmetlerimiz. Namanganda agromarafonda. Assalomu alaykum. Aka, bular qana mahsulotlar? Bular KR1 simulyatorlar bo'ladi. Bular o'simlikni rivojlanishida, o'simlik boshlanishida urug'lik holatdan boshlab, sepik boshlansa buni hosilini ko'paytirib beradi. Paxtada ham ko'zalini katta-katta chiroyliligi hosilni ko'paytirib beradi. Xullas, nima deydi? Mahsulotni immunitetini kuchaytirib beradi bu mahsulot. Mahsulot. Ularimiz 1 litr hisobda bo'ladi. 1 litri 42 ming so'mdan. 42 ming so'mdan. 42 ming so'mdan. 1 litr. Yana buni zakaz qilmoqchi bo'lsa, qarzlarga aloqasi bo'ladi. Bu mahsulotimiz birinchidan internet tarmog'ida ham joylangan. Internetda ham yozishsa raqamlar chiqadi. Keyin KR1 biostimulyator hisoblanadi. Biostimulyator. Mana bu kitobchamizda manzil, telefon raqam hammasi keltirilgan. Bu mahsulot sepilgandan keyin o'sha 25 kun, 1 oy atrofida o'sha nimasini ko'rasiz. Foydasini rivojlanishini ko'rasiz. Mana mana shu nomi, mana shu yerda bemalol mahsulot bo'ladi. Akalarimizga yetkazib berishadi. Tonlar yomon. O'sha 42 ming so'm 1 litri yetkazib berish bepul. Yetkazib berish bepul aka. Qayerga bo'lsa ham, O'zbekiston bo'yicha bepul. Yetkazib berish bepul aka. Yetkazib. Sizga katta rahmat. Ha, salomat bo'ling.